Do'stlar, va nihoyat hamma kommentariyani o'qigan holda bugun Chorsu bozoriga tashrif buyurdik. Bitta to'y savoldan qolganlar mana bolalarni orqada qo'lida Chorsudagi bolajonlarni birgalikda xursand qilamiz. Ketdik. Siz nima? Dildora. Dildora, siz ismingiz nima? Diyor. O'yinchoq eshitganmizmi sarib bola to'y o'yinchog'ini? Sizlarga olib keldim, sizlarni xursand qilish uchun. Kecha boshqa bolalarni xursand qildim, bugun sizlarni. Bo'ptimi? Hozir ochaman. Tanlaysizlar bitta-bitta. Kelishdikmi? Bo'ldi. Olinglar. Ol. Bunda. Va mana qo'g'ircha olasiz. Vau. Vau, olinglar, olinglar, olinglar. Vau, olinglar. Kimga berish bo'kam olib? Bu yerga keling, kimga? Bu yerga keling. Kim, kim, kim? Nortoy. Kimga? Nortoy, olib keling Nortoy. Qalay, yoqdimi? Yoqdi. Yaxshi, ichida har xil o'yinchoqlar bor. Mazza qilib o'ynaysizlar, bo'ptimi? Qani Nortoy? Nortoy qani? Tez chaqirib keling. Tez chaqir, do'stlar, mana bolalar o'zi bu yer tanish bilishlik bo'lib ketdi. Va zo'ridan beraman, tanlang. Tanlang. Oling. Nortoy, dadil bo'y yoningda. Ukam yoqdimi? Qiz bolalarniki olding, o'g'il bolalarnikidan ol. Ukam o'g'il bolalarnikidan. Mana shundan bering, mana o'g'il. Va, qalay bitta kameraga kulib qo'ying. Qalay xursandmisiz? Xursandmisiz? Zo'r deb qo'ying. Zo'r. Qani yoning. Nortoy, dadil bo'y yoningda. Kel, Nortoy. Qani Nortoy, kel ukam. O'yinchoqni ko'rib ismini aytadimi? Mustafa. Mustafa, ukam ol. Mustafa, duo qilib qo'ysangiz bo'ldi mana. Yashanglar. Bolalar kelinglar, xursandmisizlar? Hamma cho'l yana bo'lgan bolalar ichkarida. Bormi bu yerda? Bo'ldi, ketdik. Darsi bo'lmasa. Bor bo'linglar, charchamanglar. Yaxshi o'qinglar, bo'pti. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Rahmat. Bor bo'linglar. Rahmat, yaxshilikda ko'rishing. Qani, keling. Kel. Yemi berdim-ku, bermadimmi? Tanlang. Samolyot oling, tanlang. Samolyot chiqmang. Xursandmisiz endi? Yaxshi o'qing, xo'pmi? Tanlang. Assalom, ismingiz kim? Ismingiz kim? Amina. Assalom, katta qiz bo'ling. Do'stlar, ketdik. Mana tempda qizni ko'ryapman, xursand qilamiz. Kelinglar. Qani? Qani? Keling. Ismingiz nima? Muslimaxon oling. Muslimaxon ko'rmay qolmadim. Mana, xursandmisiz? Bo'ldi. Yaxshi o'qing, xo'pmi? Ketdik do'stlar mana voy. Mana bozorni qaranglar, bozor, bozor. Mashq qizchiga beraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Mashq qizchiga bitta sovg'a bersam maylimi aka? Ismingiz nima? Islima. Assalom, mana tanlang. Sizga sarob bola to'yda o'yinchoq mana. Ochasi ichida har xil o'yinchoqlar bor. Imaminga pul yig'ib qo'yasiz, xo'pmi? Rahmat. Xursandmisiz? Assalom, katta qiz bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Begzod. Mana deskam, nima ish qilasan bu yerda? Nima ish qilasan? Adam ko'rdim. Malades, gap bo'lishi halol mehnat, to'g'rimi? Yaxshi o'qiyapsanmi? Malades, sarib bola to'y o'yinchog'ini bilasanmi? Mana ukam, senga xohlagan o'yinchoqdan bittasini tanla. Mana sarib bola to'y o'yinchog'i. Endi qara, bundan buyog'iga Toshkent shahridagi hamma do'konlarda bor. Bemalol qidirib ukalaringa olib bersang bo'ladi. Xursandmisan? Xursand. Bo'pti, sog'. Xo'p, ketdik. Dash davom etamiz, do'stlar. Bolalar, bitta sovg'a bersam bo'ladimi? Ismingiz nima? Xayrulla. Xayrulla ukam, ishlayapsizmi? Malades, mujik. Sovg'a bersam bo'ladimi? Davay oling, sarib bola to'y o'yinchoqlar bormi o'yinchoq uyda? Ichida har xil o'yinchoq chiqadi. Mazza qilib o'ynab, ichdi gazini olsang, yaxshi o'qing, bo'ptimi? Xursandmisiz? Charchamang. Qani bolachalar, bormi? E, u o'ynab o'tiribdi-ku. O'zi o'ynab o'tiribdi. Kim, ukam? Kim, PUBG'chi ukam? Bilasanmi, sovg'ani kimga beryapman? Ishlayotganlarga. Senga bersam bo'ladimi endi? Ha. PUBG o'ynab o'tiribsan-ku, o'yin. Counter. Ha, PUBG o'ynasa bo'lmaydi, Counter o'ynasa bo'ladi, shunaqami? O'qishlar yaxshimi? Ha. Uydagilarga yordam beryapsizmi? Ha. O'yinchoq bormi uyda? Ha. Ko'pmi? Ha. Ha, ko'p bo'lsa bermay qo'yavering. Xo'p. Yaxshi, xo'p dedi. Oling. Oling. Rahmat. O'qib, katta yigit bo'ling. Xo'p, mana telefondan foyda yo'q, bo'ptimi? Xo'p. Mayli, halol ishlar, gazini bosib yaxshi o'qib katta inson bo'ling, bo'ptimi? Xursandmisiz? Bosing gazini. Kim bor yana? Ketdik. Charchamayapsizlarmi aka? Qolmanglar, bor bo'linglar. Qani qayerga ko'ramiz? Ortiq. Ukam, ismingiz nima? Dilsho. Kim? Dilsho. Maktabda yaxshi o'qiyapsizmi? Bo'ladi. Uydagilarga yordam beryapsizmi? Malades. Qiz bormi? Yaxshi ko'rgan qiz. Malades. O'yinchoq bormi uyda? Yo'q. Yo'qmi? Tanlang bo'lmasa. Xohlaganingizni tanlang. Ichida har xil o'yinchoq bor. Mazza qilib o'ynab, yaxshi o'qib, halol ishlab katta inson bo'ling, bo'ptimi? Bo'pti. Xursandmisiz? Bosing gazini.
Sağ bo'linglar, rahmat, yaxshilikda ko'rishaylik. Ismingiz nima? Sabir. Sizikchi? Shahriyor. Nima ish qilasizlar bu yerda? Et. Uyalma, ukan, halol mehnatni nimaga yolasan? Shogirdlikka kelganmiz. Shogirdlik. Sizchi? Shogirdlikka. Nima shogirdlik? Nima o'rganyapsiz? Ish qilamiz. Nima ish? Kartishkapiyos. Bozorda xullas shogird sizlar o'rganyapsizlar. Malaringiz gap bo'lishi mumkin emas. Sizlarga bitta sovg'a beraman, olinglar. Sari bola to's. Ukam, uyalma, bu yoqqa kel, o'yiz zvizda sanksan. Xursandmisan? Bo'ldi. Yaxshi o'qib, yaxshi ishlab, yaxshi inson bo'linglar. Bo'ptimi? Gazini bosinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Bo'ldimi? Tekin beryapsiz. Bugun ham bir nechta o'nlab bolajonlarni Chorsu bozorida mehnat qilayotgan, ota-onasiga yordam qilayotgan bolajonlarni kimlar uchundir balki bu kichkinadir, kichkina bo'lishiga qaramasdan ozgina bo'lsa ham xursand qilishga harakat qildik. Xudo xolasa yana tashrif buyuramiz. Biz bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lgan viloyatdagi dilerlar, ma'lum raqamga qo'ng'iroq qilasizlar va Sariq bola to'yisidan ajoyib yangilik. Bundan buyog'iga Toshkent shahridagi barcha do'kon egalari mahsulotlarni, ya'ni Sariq bola to'yisi o'yinchoqlarini to'g'ridan-to'g'ri bizni o'zimizdan xarid qilishingiz mumkin. Uning uchun mana bu raqamga qo'ng'iroq qilasiz. Sariq bola to'yisi brendining maqsadi bitta, ya'ni bolajonlarni faqatgina xursand qilish. Xo'sh do'stlar, keyingi safar qaysi manzilda bizni kutasizlar? Qaysi manzilga borib bolajonlarni xursand qilishimizni xohlaysizlar? Kommentariyada o'z fikringlarni qoldiringlar. Sariq bola to'yisi, bolajonlar tabassumi. Ciao.